Ikkita iPhone kimga kerak? Buni nima qilamiz, aytinglar? Qaytarib beramizmi telefonlarni? Biroq qarab turib, Ha? narsalar. Bo'ldi, aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu Charchamayapsizmi? alaykum. Tuzukmisiz? Bo'lyaptimi? Rahmat, Alloh. Tinchmisiz? Charchamayapsizmi, aka? Ha, ishdan sekin bochi заказ bor edi. Asha Olaylik, aka. Nomi nima edi? Apple Pro uzidi. Apple Pro uzmi? Ha. Yangi bozorda do'konimiz mana shu hovlisi. Muhabbatdan topganim shu, menga faqat alam beradi. Muhabbatdan ko'rganim shu, menga faqat azob berdi. Sog'inchlarga dosh berolmay, faqat seni ko'rgim keldi. Faqat seni ko'rgim keldi. Faqat seni ko'rgim keldi. Sevgisi yolg'onim o'zimni, oh. Eng katta armonim o'zimni, oh. Aka. Rahmat, uka. Bo'ladi. Sog' bo'ling, ukajon, rahmat. Aka. Hop, akamiz telefonlari qolibdi-yu. Voy, shashilib. Telefon, bu ikkita telefon ekan. Ikkita iPhone kimga kerak? Buni nima qilamiz, aytinglar? Qaytarib beramizmi telefonlarni?